Mutasaddilarning aytishicha, o'tgan 2 yilda Toshkent shahri tez tibbiy yordam xizmati elektron avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimiga o'tkazilgan. Yagona chaqiruv kol markazi tashkil etilgan. Ushbu yo'nalishdagi ishlarning davomi sifatida Toshkent shahar tez tibbiy yordam xizmatiga yana 50 ta zamonaviy Ford reanimobillari topshirildi. Toshkent shahri tez tibbiy yordam stansiyasiga 50 ta Ford rusumidagi eng zamonaviy reanimobillarning taqdim etilishi shoshilinch tibbiy xizmat ko'rsatish sohasi innovatsion, barcha xalqaro talablarga to'liq javob beruvchi tizimga o'tayotganidan dalolat. Tadbirda ta'kidlanganidek, poytaxtimizning 103 xizmati hozirda yagona elektron boshqaruv tizimiga ega. Buning natijasida chaqiruvlar oralig'i avvalgi 35-40 daqiqadan 10-15 daqiqagacha qisqardi. Qo'ng'iroqlar esa joyida qabul qilinib, eng yaqin brigadalarga yo'naltirilmoqda. Taqdim etilgan yangi avtomobillar yordamida chaqiruvlar oralig'ini 17 daqiqagacha tushirish ko'zda tutilgan. Bugundagi sharoitlardan ko'rib chiqadigan bo'lsak, EKG, defibrillator, ATSOS va IV apparatlari bilan, kislorod balonlari bilan, undan tashqari tez tibbiy yordam sumkalari bilan iborat to'liq komplektatsiyaga ega bo'lgan B klassdagi mashinalar orqali reanimatsion brigadalar ham tashkil etish mumkin. Bir oy oldin hurmatli prezidentimiz tomonidan reanimatsion brigadalarga 40% ustamalar to'lash to'g'risida qarorlar chiqdi. Bu albatta bu qarorlarini ijrosi mana shu yangi mashinalarda amalga oshadi deb o'ylayman. Bugun qarang, mana aynan mana shu tez tibbiy yordam bo'yicha berilayotgan mana avtomobillarni barcha qulayliklar bilan jihozlanganini ko'rib albatta quvondim. Kelajakda mana shu tibbiyot sohasida o'zgarishlar bo'lishiga, xalqimizning salomatligi yana ham yaxshi bo'lishiga albatta umid qilaman va bunga ishonaman. Oldinda 103 kol markazi faoliyatini kengaytirish va favqulodda vaziyatlar hamda ichki ishlar tizimi bilan integratsiya qilish rejasi bor. Shuningdek, tadbirda shoshilinch tez tibbiy yordam sohasida kutilayotgan yangiliklar haqida xabar berildi. Joriy yilning iyul oyidan boshlab tez tibbiy yordam xodimlarining maoshi oshiriladi. Shuningdek, ular orasida reyting tizimi joriy etilib, eng fidokor, o'z ishini sifatli bajargan xodimlarga 100%lik ustama haqqi qo'shib beriladi. Bundan tashqari, texnikumlarda ta'lim olayotgan felcherlarga tez tibbiy yordam avtomobillarini haydash o'rgatiladi. Shu tariqa bitta xodim ikkita mutaxassislikka ega bo'ladi. Mazkur tizim qisqa muddat ichida barcha viloyatlar, shuningdek Qoraqalpog'iston Respublikasida joriy etilishi rejalashtirilgan. Qolaversa, yil oxiriga qadar poytaxtimizda yagona axborot tizimiga ega shahar va respublika tez tibbiy yordam markazi ishga tushirilishi ko'zda tutilmoqda.